Qonunchilik palatasining bir guruh deputatlari tashabbusi bilan 2020-yil 28 dekabr kuni qonunchilik palatasiga kiritilgan. Qo'mita tomonidan 2018-2022 yillarda O'zbekiston Respublikasidagi yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash konsepsiyasi va yo'l xaritasida belgilangan vazifalarni bajarish holati, bu boradagi mavjud muammolar Namangan viloyat misolida o'tkazilgan nazorat tahlil tadbirida o'rganilgan, amalga oshirilgan ishlar, statistik ma'lumotlar batafsil tahlil qilingan edi. Qonun loyihasida ko'zlanayotgan maqsad avvalo keng jamoatchilik, qonun muhokamalari, o'rganish jarayonlari, o'tkazilgan muloqot va muhokamalar natijasida ishlab chiqilgan. Loyihada asoslarga 3 ta konseptual masala ilgari surilmoqda. Birinchidan, ma'muriy javobgarlik kodeksining 54-123, 141, 147 moddalarda nazarda tutilgan eng kam va eng ko'p miqdorda belgilangan jarimalarning minimal darajasi belgilanmoqda. Misol uchun bazaviy hisoblash miqdorining 20 barobaridan 30 barobargacha belgilangan jarima miqdorining 20 barobari nazarda tutilmoqda. Bu ham kelgusida ayrim tushunmovchilik yoki moddiy manfaatdorlikni fuqarolarning ayrim e'tirozlarini oldini oladi desak bo'la olmaydi. Ikkinchidan, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 108.6 belgilangan foyda buzarlik uchun jarima miqdori kamaytirilmoqda. Ya'ni amalda bazaviy hisoblash miqdorini 3 barobardan 2 barobarga tushirilmoqda. Hamda takroran sodir etilgan foyda buzarliklar uchun jarima qo'llash normalari chiqarilmoqda. Amalda bo'lgan qonunga muvofiq 1 yilda takroran sodir etilgan buzarlik uchun 5 barobar, agar 1 yilda 2 marta takrorlangan bo'lsa 10 barobar, agar 1 yilda 3 marta undan ortiq holda takrorlangan bo'lsa 15 barobar miqdorda jarima belgilangan edi. Mazkur qonun jarayon bekor qilinmoqda. Amalda bo'lgan bu norma hozirgi kunda yetarli infratuzilma mavjud bo'lmagan holda bunday yuqori jarimalar qo'llash albatta fuqarolarimizning haqli e'tirozlariga sabab bo'layotgan edi. Fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorini 1 barobardan 3 barobargacha miqdorda jarima normasi yangi tahrifda 1 barobar qoldirilyapti. Asoslashtirishda mazkur modda bo'yicha 9 oy davomida 401 qoidabuzarlik aniqlangan va 675 million so'm jarima tayinlanganligi asos qilib keltiriladi. Bu raqam nimani anglatadi? Ko'pmi yoki kammi? 128.6 berilyapti avtomobillarni to'xtab turish qoidalarini buzish ishtirofini, demak bazaviy hisoblash miqdorini 3 barobardan 2 barobarga qisqartirilyapti. Asoslantirishda ma'lumot ketyaptiki, 2019-yilda demak 9 oyda bunday qoidabuzarlik 44 ming marta amalga oshirilib, 30 milliard so'm jarima belgilanganligi qayd etilyapti. Shundan kelib chiqib, mening ikkita savolim bor edi, shuni ichki ishlardan olish kerak. Demak, birinchisi bu ma'lumotni 3-4 yil avvalgi statistikasini ko'rmoqchiman. Ya'ni bu 9 oyda amalga oshirgan 44 mingda 2016-yil yoki deylik 2015-yildagi statistika bilan solishtirishdi kerak, shuni bir olib berishga yordam beringlar. Ikkinchisi bu tushayotgan jarimani taqsimoti, qanchasi byudjetga ketyapti, qanchasi ichki ishlar vazirligida xodimlar rag'batlantirishga va qanchasi demak texnik vositalarni sotib olishga ishlatilyapti. 147da ba'zi fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorida 1 barobarcha miqdorda jarima qo'llanyapti, lekin yetkazilayotgan zararni qoplash masalasi ko'rinmayapti. Agar u qasddan qilayotgan bo'lsa, ana shu yetkazgan zararni ham qoplash masalasini qo'yib ketish kerak. Agar ehtiyotsizlik holatida yoki qaysidir sababdan bunga yo'l qo'yiladigan bo'lsa, mayli uni 1 barobardan yoki eski holatdagi 3 barobargacha taklif beryapti, uni ko'rib chiqish mumkin. Lekin qasddan yetkazish bor, uni ham qoplash masalasi kiritib ketish taklifini beraman. Deputatlarimizning tashabbusini biz kecha fraksiyada qo'llab-quvvatlaganmiz.